DAXSHATMMA kanalining bugungi menyusida. Islom Mahachev bilan jangi bo'lish kerak bo'lgan Xuker uni jangda Sharmanda qilish haqida gapirib berdi. Eng yengil vazn chempioni Aljumay Sterling yana bir bor Piotr Yan bilan jangi nima sababdan inkor qilgani haqida bahonalar etdi. Ushbu hafta bo'lib o'tadigan Marvin Vittori va Paulo Costa jangi bo'lmasligi mumkin. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, sifatli video uchun bitta dahshat like bosing. Hammalarga katta rahmat, dahshat armiyasi. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. UFC'da eng yengil vazn chempioni Aljumay Sterling aqldan ozganga o'xshaydi. Bugun u nima sababdan Piotr Yan bilan jangdan chiqqani haqida yana bir bor gapirib berdi. Uning gaplari: "Mana murabbiyim menga mujik, men seni kulganingni bir asrdan beri ko'rmadim" deb aytdi. Men bo'lsam javob berdim: "Bu kulgili emas edi, chunki meni kaltaklashdi. Mani sparring partnyorim merab yaxshi jangchi va biz u bilan har doim sparringlar o'tkazamiz. Ammo ular hech qachon bir tomonlama bo'lmagan. Murabbiyim menga ha, ammo merab hozir o'zini cho'qqisida, ya'ni pikida" deb aytdi. "Men bo'lsam ha bilaman, ammo oldin ham merab o'zini cho'q bo'lganda bizani jangimiz teng edi. U meni hozir qilgandek kaltaklamadi. Bu yerda nimadir noto'g'ri va bu narsaga keldiki, men Piotr Yan bilan jangdan chiqib ketdim" deb aytib o'tdi Sterling. Bundan tashqari, do'stlar, Aljumayni bo'yin bilan operatsiya, beli bilan qanaqadir muammolar bor va bular bahonalarni orasidan eng mashhurlari va uni bahonalari menimcha haligacha tugamaydi. Albatta, do'stlar, Aljumay Sterlingni yana sirk kutayotganlar bo'lsa, bitta dahshat like bosinglar, qancha ekanimizni ko'ramiz. UFC'ning topuviy yengil vazni Qo'ng'iroqcha Ислам Махачев bilan jangida Islomni sharmanda qilish haqida gapirib berdi. Uning gaplari: "Agar uni sharmandali mag'lub qilsam, hamma ovozni o'chirib qo'ygan bo'laman. Ular o'shanda menga nima deya oladilar. Agar men chiqib Махачев greplingi hech nima ekanligini isbotlasam va uni ahmoqona ko'rinishiga majbur qilsam, bu hammasi o'xshashi mumkin. Bu mening maqsadim va mening rejam. Shubhasizki, bunday g'alaba meni tezlik bilan ssilkaga joylaydi. Ya'ni Geji va Chandler bilan jang bor. Ammo Oliveira Parini mag'lub qilsa, Chandler Gejini mag'lub qilsa, biz yana o'sha jangni ko'rishimiz mumkin. Shunday qilib, ko'p narsa bo'lishi mumkin. Ammo bu jangdan keyin men titul imkoniyatim bo'ladi" deb aytib o'tdi Den Hooker. 30-oktyabrda Islom Mahachev va Den Hooker jangi bo'lib o'tadi. Shaxsan men Hookerga hech qanaqa imkoniyat bermayapman. Sizchi, do'stlar, bu jang haqida nima deb o'ylaysiz? Ushbu yakshanba Paulo Costa va Marvin Vittori super jangi bo'lib o'tadi. Costa vazn qila olmaganligi haqida gapirib berdi. Uning gaplari: "Ha, men hozir 96 kilogramman. Shuning uchun biz o'rta vaznga tusha olmaymiz. Mening fikrimcha jang bo'ladi. Bu jang 100% bo'lishi mumkin. Agar Marvin Vittori bu jangni inkor qilmasa, albatta. Biz vaqtinchalik vaznda uchrashimiz ham mumkin. Misol uchun 90 kilogramgacha bo'lgan vaznda. Bu jangni vaqtinchalik vaznga qilish muxlislar uchun zo'r bo'ladi. Bu yorqin jang bo'ladi, ya'ni nokaut ehtimoli katta. Men yarim og'ir vaznda ham jang qila olaman, ammo buni hali vaqt kelmadi. O'rta vaznda ham kamarni olishim mumkin" deb aytib o'tdi Costa. Vittori bo'lsa bunga javoban: "G'alati narsalar sodir bo'lmoqda. Men u bilan xohlagan vaznda jang qilaman" deb aytdim. "Ammo oxir-oqibat biz professionallarmiz-ku. U bo'lsa professional ishni qilmayapti. La'nati, biz hammamiz vazn tashlaymiz. U ham bu narsani qilishga majbur edi. Hammasi nima bo'lishiga qaraymiz. Hali hech qanday rasmiy xabar yo'q. Men albatta jang bo'lishini xohlayman. Shunga bilan yarim og'ir vaznda ham jang qilishga tayyorman" deb aytdim. "Ammo u vazn qilishga, harakat qilishga ishonaman. O'xshamasa yarim og'ir vaznda jang qilamiz" deb aytib o'tdi Vittori. Albatta, do'stlar, Vittoriga hurmatimiz bo'lsin, chunki bunday vaziyatlarda ko'pgina jangchilar vazn qila olmading deb chiqib ketishadi. Ammo boshqa tomondan Paulo Costa o'zini 20 yoki 30%ini, ya'ni gonoraridan Vittoriga beradi, ya'ni vazn qila olmasligi uchun. O'zim umuman, do'stlar, vazn qila olmaslik bu hurmatsizlik hisoblanadi. Shu sababdan Paulo Costa juda ham qo'pol xato qildi. Do'stlar, bu haqda o'zingizlarning fikrlaringizni pastda bildiringlar. Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar. Hammalarga katta rahmat, dahshat armiyasi.